Nabi sallallahu aleyhi ve sellem seni deb yig'ladilar. Seni deb kaltaklandilar. Seni deb yurtlaridan haydaldilar. Seni deb azorlandilar. Seni deb qizlari taloq bo'ldi. Sen bo'lsa u zot sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan uyalmoqdasan. Sunnatni zohir qilishdan uyalasan. Odamlar seni haqingda nima qilyapsan deyishlaridan uyalasan. Soqol qo'yishdan uyalmoqdamiz. Ko'ylagimizni to'piqdan kaltaroq qilishga uyalmoqdamiz. U zot yurishlaridagi yurishdan, u zot so'zlaganlaridagi so'zlashdan, hadislarini yodlashdan kofirlar orasida u zotni maqtashdan uyalmoqdamiz. U zot da'vat qilganlaridek da'vat qilishdan uyalmoqdamiz. Odamlar orasida u zot Allohni zikr qilganlaridek zikr qilishdan uyalmoqdamiz. Odamlarni u zotning sunnatiga chaqirishdan uyalmoqdamiz. Seni deb bir necha marotaba o'lib ketishlariga oz qolgan Muhammad alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan uyalmoqdasan. Aslida u zot bu dunyodan zaharlanib o'ldirilgan hollarida ko'z yumgan edilar. U zotga salovatu salomlar bo'lsin. Seni deb ey birodar, seni deb ey singlim, dunyoni tark etayotgan mahal yig'ladilar. U zotdan sizni nima yig'latdi yo Rasululloh deb so'raldi. U zot qani edi birodarlarimni ko'rsam dedilar. U zot seni ko'rishni orzu qilar edilar. Lekin bizni u zotning sunnatlarini oyoq osti qilib, odamlar orasida sunnatlarga ergashishlikdan U zotning sunnatlarini odamlar orasida maqtashdan uyalayotganimizni ko'rsalar va kofirlarning sunnatlari bilan ziynatlanib bezanayotganimizni ko'rsalar naqadar sharmandali bo'lar edi. Holbuki biz uchun mana shu kofirlarning sunnatlari Muhammad alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan qalbimiz uchun chiroyli va ko'zimizga mukammalroq bo'lib tuyulmayaptimi? Ba'zi insonlar aytadiki, masalan, soqol qo'yishlikni olaylik. Ey shayx, axir bu sunnat-ku deyishadi. Xo'p, kelishdik, bu sunnat. Sunnat. Ammo nima uchun ba'zi yigitlar liboslariga sochlari tipratgan bo'lgan qo'shiqchilarning suratlarini tushirib olishgan desang, bu erkinlik ramzi deyishadi. Bu erkinlik ramzimi? Aksincha, bu zino va xamir ichishlik ramzidir. Sen esa shu bilan faxrlanib yuribsan. Ammo nima uchun Muhammad alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan faxrlanmaysan? Soqol qo'yganingni ko'rib, bu nimasi deganlarga, bu haqiqiy erkinlik va olijanoblik ramzidir. Muhammad ibn Abdullohning ramzidir deb aytgin. Alayhisolatu vasallam.